Nimaga ovqatlarni yemadingiz? Bir o'zing bo'lganingdan keyin ovqat ham o'tmas ekan. Bunaqada kasal bo'lib qolasiz, dada. Buni bilasan-ku, zeriksa shunaqa qitmirlik qiladi. Alamimni olaman baribir. Qo'lingdan kelganini qil, turqi sovuq. Nodir opani muhokama qilishni bilasizlar. Sen nega meni qizimga qiziqib qolding? Endi qizing sendan tarbiyani o'rganadimi deyman-da. Uni men emas, davlat tarbiyalayapti. Nechta odamga kasalligingizni yuqtirib kelyapsiz? Meni kim deb o'ylayapsiz? Militsiyaga xabar beraman deb turgandim. Menga shu kasallikni yuqtirgan insondan o'chimni olib keldim. Siz izlagan barcha ko'rsatuv va seriallarning to'liq qismlari endi Sevimli YouTube sahifasida. Premyeralarni birinchilardan ko'rib boring. Obuna bo'ling va qo'ng'iroqchani bosib, hech bir qismni o'tkazib yubormang. O'ylab ko'rsam, senga nohaqlik qilgan ekanman. Shuncha yil xizmatimni qilding. Ikkita o'g'il menga tug'ib berding. Borimga ham, yo'g'imga ham ko'nding. Shuning uchun ham mana shu uy seniki. Mendan nimaki olgan bo'lsang, hammasi o'zingga, senga. Hech nima uchun da'vo qilmayman. Bilaman, ana u nazokat bilan tiling bir. Mendan olgan narsalaringni hammasini meni aldab olgansanlar. Lekin tergovda men uni o'zim berganman deb turib olaman. Seni uchun, sen qo'rqma. Qamalmaysan, qo'rqma. Rost aytyapsizmi? Rost. Lekin sen ham menga nisbatan nohaqlik qilding. Qariyalar uyga olib borib qo'yding. Ko'p bora jonimga qasd qilding. Mayli, bularni hammasini kechirdim. Bilaman, tushunaman. Alam ustida qilgansan. O'rtamizda nima bo'lgan bo'lsa, bo'lib o'tdi. Ularni hammasini endi sen ham, men ham unutaylik. Olgan narsalaringga hammasiga roziman. Sen mehnatlaringni haqqini olding. Meni kechirsang bo'ldi. Xo'p. Nazokatdan keyin ancha o'zgaribsiz. Seni ayyor dugonang meni boshim bir urib qo'ydi. Ko'zimni moshday ochib qo'ydi. Sizga shunaqa ayol kerak edi. Bo'lmasam, haliyam kibrda yurgan bo'lardingiz. Bo'ldi, uni eslatmagin. Seni ham aybing bor. O'sha yaramasi. Sen menga ro'para qilding. Aslida men to'g'ri ish qilganman. Nazokatga sizni ro'baro qilmaganimda haliyam ko'zingiz ochilmagan bo'lardi. Judayam tez harakat qilarkansiz. Qo'lim yugurdayroq. Nafaqat yugurdak, balki qattiq ham ekan. Javob berishingni kutgandim. Qoyil. Bergim keldi. Lekin o'zimni ushlab turdim. Men o'zimni bunaqa bosolmasdim. Sinab ko'ramizmi? Tarsaki bilanmi? Balki. Ur. Chuqur nafas olamiz. O'zimizni qo'lga olamiz. O'tir. O'tir. Aytdim-ku. Agressiyani yengish mumkin. Bu birinchi dars. O'zi agressiyani yengishni nima keragi bor? Urib maza qilib xumordan chiqsak bo'lmaydimi? Bo'lmaydi. Tarbiyasiz ayollar shunday qilishadi. Boy odamlar tarbiyali, o'zini bosib olgan ayollarga qaraydi. Unaqa erkaklarni yonida odam o'zini o'ta madaniyatli tutishi kerak. Masalan, o'sha boy odamni xotini kelib, ustingdan xuddi menga o'xshab suv sepib yubordi. Nimaga meni erimni yo'ldan urding desa, sochiga yopishasanmi? Yo'q. O'zingga kelib, unga xotirjam javob berishing kerak. Aslida hayotda ovchilar kaltak yeyishga, kamsitilishga tayyor turishadi. Agarda shu yo'lni tanlasanglar, shu taktika juda qulay. Birinchi dars o'tildi. Ha, o'zingiz yasan-tusan qilib qayoqlarga ketyapsiz? Voy, sinfdoshlarim hali qiz chiqargan, hali o'g'il uylantirgan, to'yga opa, to'yga. To'yma-to'y yuradigan bo'lib qoldingiz a? Kecha ham yasanib ketyaptidingiz. Mayli, to'y yaxshi. Azaga borgandan ko'ra to'yga borgan yaxshi. Bir uydan xabar olaychi. Ey, uxlab yotibdi. Men ham Yandex chaqiruvdim, bo'pti opa. Bo'pti, mayli. Mayli, xo'p. Boshimga balo bo'ldi. Chiqing uyga. Mayli, xo'p. Mayli, xo'p. Kelganingizdan keyin chiqasiz, xabar bering. Bo'pti, chiqaman. Voy. Voy. Opa. Voy, Xosiyat opa. Voy, ehtiyot bo'lmaysizmi? Keling opa, yordam beraman. Voy, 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 oyog'im. Turing. Mana bu qo'l ishlamaydi-da. Ehtiyot bo'ling opa. Kuchingiz yetmaydi. Voy, yetadi opa, yetadi. Turing. Aslida sizni ko'zingiz tegdi. Ko'zingiz bor ekan. Meni ko'zim nimaga tegadi, opa? Qani turing, bo'ling. Kuchingiz yetamikan? Voy, yetadi opa, yetadi. Ehtiyot bo'ling. Qani oldik. Voy, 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 voy. Voy, tavba opa, muncha og'irsiz. Voy, pomidorlarim qolib ketdi. Voy, pomidorlaringiz o'ylaganingizcha, o'zingiz o'ylang, opa. Voy. Ana ularni yig'ib bering. Tavba. Uvol bo'lmasin. Bolalar olib chiqib beradi, opa. Voy, voy, oyog'ingizni bosingchi. Yo, yurolmayman. Ha, bo'ldi, bo'ldi. Yo. Yuring. Voy. Ehtiyot bo'ling. Qani, mana shuni. Voy. Bo'ldi. Setkam. Ha, balo setkam qolib chiqadi, yuring, opa. Oy, qolib ketadi ya. Oy. Oy, tavba. Oy. Oy. Hozir. Oh. Yana qozon quchoqlab oldingizmi, opa? Kelinim homilador. Ko'rib turibsan-ku. Men ovqatlarimga boshqorong'i bo'lib qopti. Ko'rsang, ovqatlarini maqtab-maqtab yeydi. Biram xursand bo'lib ketaman. A maqtaydi-da tayyor ovqat qilib berganingizdan keyin. Qo'lingiz shirin bo'lsa. Yana uyga kirib olib yotibdimi? Opa, taltaytirmang, yana boshingizga chiqib oladi. Qo'y endi. Oy xudoyim, ey. Nuqul kep aql o'rgatasan-a? Unaqa qilmang, opa, bunaqa qilmang. Tinmay qayt qilyapti. Endi eson-omon bolasini bag'riga bosib olsinchi. Ha, endi o'zingiz bilasiz. Men ogohlantirdim xolos. Agar qiz tug'sa, ismini Maftuna qo'yamiz. Iye, o'lgan keliningizni ismini nevarangizga qo'yasizmi? Nima qilibdi? Maftunani juda yaxshi ko'rardim. O'z qizimdek bo'lib qolgan edi. Maftunani nomi o'chib ketishi kerak emas. O'zi biz uni hech qachon unutmadik ham. U har doim qalbimizda, duolarimizda. U biz bilan yashaydi. Rostdan Maftuna eslashga loyiq kelin edi. Oxirat obod bo'lsin. Aytganing kelsin. Oyi, больницаga olib boraylik. Bormayman больницаga. Tinchgina ko'rsatganimiz yaxshi-ku. Yo'q, yaxshi bo'lib qolaman. Kadir. Hozir oyi kelaman. O'zi nima bo'ldi? Ko'rmayapsanmi oyolarni? Endi nima qilamiz? Больницаga olib boraylik desam, yo'q deyaptilar. Gips qilmasak bo'lmaydi. Oyoqlarini ko'rding-ku. A xo'p, a Xo'p, потом кто будет undan за keyin ней kim смотреть? qaraydi? Kim bo'lardi sen? Nega menga bunday qarayapsan? Bilmadim. Men qaramayman. Bu nima deganing? Bugun dadamdan borib xabar olib kelsam maylimi? O'zi kechagina borib kelding-ku. Oling. Endi osh-ovqatlarni qilib, kirlarni yuvib kelaman-da. Mayli, bora qol. Lekin tezroq uyga qaytib kel. Ha, menga video tashlab turish esingdan chiqmasin. Jo'nataman, xavotir olmang. Bugun kechroq kelishim mumkin. Ishlarim ozgina ko'proq edi. Mayli bo'lmasa men ketdim. Telefonlashib turamiz. Xo'p, hozir. Ana. Mayli, yaxshi o'tiringlar. Xo'p. Yaxshi borib keling. Telefon qilib turgin-a? Xo'p. Mashaqasiga tushdim-da, mashu tomon bilan. Qattim og'riyaptimi? Bu emas, bunisi. Ay, tema. Ko'rsatib kelaylik, oyi. Oh, keyin yurolmay yotib qolamanmi? Tinchgina ko'rsatmasak, Yotib qolaman, qo'ysangchi, kim qaraydi menga? Ha, biz qaraymiz, kim qaraydi yana? Lena bor, ikkalamiz qaraymiz. Voy, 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 voy. Xotining o'ziga bitta odam kerak-ku. Menga qarabdi. O'zim qarayman, oyi. Tan joning sog' bo'lsin. Okangdan foyda bo'lmadi. Tan joning sog' bo'lsin, umring uzoq bo'lsin, bolam. Menga Menga sog'lig'ingiz kerak. Ha, bolam. Yotib qolsam xor bo'laman deb o'yladim. Unaqa demang, oyi. Mashina chaqiraman, borib kelamiz. Yo'q, bormayman. Yig'lamang, oyi. Tan joning sog' bo'lsin, bolam. Borasiz? Yotib qolmaslik uchun ham boraman. Yuring. Rasulboy, yaxshi bo'ldi-da kelganimiz. Nega unaqa deyapsiz? Yuragimda turgan tosh ko'chgandek bo'ldi. Yengil tortdim, yengil. Shunaqa. Siz odamlarni kechirsangiz, ular qilgan yomonliklarni unutasiz. Qalbingiz ham orom topadi. Gina, qudrat, alamni kechira olmaslik qalbda toshdek qotib qoladi. Yuragingizga og'ir botib, yuragingizni og'ritadi. Hozir o'sha katta-katta xarsang toshlarni uloqtirgandek bo'ldingiz. O'zi boya rostini aytsam, oyog'im tortmay keluvdim. Endi xursandman. Kelin bilan ochiqchasiga gaplashib olganingiz yaxshi bo'ldi, boy. Uyini ham chiroyli qilib berdingiz. O'rtada umuman gina qolmadi. Bir-biringlardan rozi bo'ldilaring. Bandalar bir-biridan rozi bo'lsa, Alloh ham ulardan rozi bo'ladi. Buni o'qib oling, boy. Ey Nosirboy, men ham sizdan roziman. Mendan men roziman. Ha. Aka ukam qilmagan yaxshilikni qilib yuribsiz. Baraka toping. Rahmat. Omon bo'ling, sog' bo'ling, boy. Bu ro'yxatda yana kimlar bor? Yana kimlardan kechirim so'ramoqchisiz? Bo'ldi, hech kim qolmadi. Bir yaxshilab o'ylab ko'ring, balkim chiqib qolar. Bu nazokatdan so'ramaysizmi? Yo'q. Bo'ldi de, endi de. Asabimga o'ynamang. Jahongir, bor, olib kel mashinani. Xo'p bo'ladi. Balki yana ham o'ynab ko'rarsiz. Bo'ldi de, endi de. Bitta hamtasi esidan chiqib qolgan bo'lishi mumkin-u. O'zingiz ham yengil tortdingiz. Yaxshi bo'ldi, boy. Qani? Ketdik. Yuring. Oyi, eshitdingizmi? Hali ham ishongim kelmayapti. Xuddi tush ko'rayotganga o'xshayman, bolam. Voy, hech o'zimga ishonmayapman a. Eshitgan gaplarim rostmikan? Oyi, menchi? Men ham hech ishona olmayapman. Tavba, bu odamga nima bo'ldi ekan? Bolam, menimcha og'ir kasal bo'lsa kerak. Odam o'lishidan oldin hammadan kechirim so'raydi deyishardi. Balkim anavi kasalligi og'irlashib, oxiratni o'ylab qolgandir. Balkim. Ey, yo'q, ey. O'ladigan siyohi yo'q. Ja g'alati. Bolam, nimanidir o'ylab qo'ymadimikin yana? Lekin yonidagi odam juda ma'nili odam ekan. Yaxshi odamga yondashsang, shunaqa aqlli bo'lib qoladi. Yomonga yondashsang, xato qilar ekan odam. Oyi, menimcha o'sha do'sti gapirgan bo'lsa kerak. Balki. Mayli. Uyni halollab oldingmi? Endi men hech nimadan qo'rqmayman. Bugun tinch uxlaymiz. Iloyo aytganing kelsin, bolam. Oyi, sizni bir bag'rimga bossam maylimi? Voy, oygina o'rgisi. Jonim bolam, ey. Shu kunlarga yetganiga shukur. Kutilmagan baxt deb shuni aytsa kerak. Tashlab ketgan ovqatlarimni birortasini ham yemaganlar. Loaqal ochib ham ko'rmaganlar. Nega unaqa qilyaptilar, hayronman. Dada? Dada, nimaga ovqatlarni yemadingiz? Bir o'zing bo'lganingdan keyin ovqat ham o'tmas ekan. Bunaqada kasal bo'lib qolasiz, dada. Qizim, men umrimni yashab bo'ldim. Hozir sog'manmi? Bir nechta kasalim bor. Dada, unaqa demang. Ey qizim, onang vaqti ketib qoldi. Uni yo'qligi mana endi bilinyapti. Yoshlik paytimda bilmagan ekanman. Mana endi qadr o'tyapti. Dada, siqilmang. Qon bosimingiz oshib ketadi. Otam rahmatli onamga doim bir gapni aytardilar. Men birinchi ketaman, sen ortimda qolgin derdilar. Dadam nega bunaqa derdilar derdim. Hayron bo'lardim. Ayol ersiz qolsa o'zini bolalarni bag'riga urib, eplab yuraverar ekan. Erkak kishiga chidab bo'lmas azob ekan. Yoshligingda sog'lom, yelib yugurib, o'ynab kulib umring o'taverar ekan. Ammo qaraganingda yoningda fikrdoshing, hamrohing bo'lish kerak ekan. Hech bo'lmasa kechasi sovuq qotganingda ustingga ko'rpangni yopib qo'yadigan mehriboning bo'lish kerak ekan. Shuning uchun qo'sha qaringlar deb duo qilishar ekan. Bu duolarning ma'nosini mana 70 ga kirib tushundim, qizim. Qo'sha qarish hammaga ham nasib qilib bermas ekan. O'z jufti halolini qadrlagan, qadriga yetgangina bu baxtga erishar ekan. Men esa seni oyingni ayamaganman, qizim. Bu meni deb ko'p siqildi. Dard tortdi. Mana endi jazoimni olib o'tiribman. Xotinni uvoli tutyapti, qizim. Dada, qo'ying, siqilmang. Opa, bo'g'imlaringizni bossam og'riq bormi? Qarichilik og'riydi-da. Ko'p bosurmay og'riyapti. Xo'p. Hozir. Anu og'riq qoldirgan dorilarim bor. O'shalardan surib-surib turardim. Siz nimaga tekshiruvlardan o'tmagansiz? Nima tekshiruvdan o'tishim kerak? Tinch, soppa-sog' yuruvdim. Hozirgi doktorlar pul shilishni biladi mana. Unaqa emas, xola, hammasi ham. Qanaqa bo'lmasa? O'zi bittagina bolam boqsa, bittasi ayoda, chet elda yuribdimi, xatda yuribdi. Bir tiyin pul jo'natmaydi menga. Hammasiga shu balogardon. Shu qiladi hammasini. Mayli, asabiylashmang opa. Hozir gips qilib qo'yamiz. Lekin muammo boshqa narsada. Nimada? Gips bilan tuzalib keta olmaysiz. Voy! Sizda suyak yemirilishi boshlangan. O, Yana yiqilsangiz, suyak ichkaridan parchalanib ketadi. Voy. Voy bolam. Davolanmasangiz yurolmay qolishingiz mumkin. Yoki qimirlamay yotishingizga to'g'ri keladi. Voy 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 bolam. Ha, nimaga yurolmayman? Xavotir olmang. Davolasa bo'ladi, o'zingiz bosing. Oyi, bo'ldi, davolaymiz. O'zingiz bosing. Puling ketadi, bolam. Tuzalib ketadi-yu, ha, doktor? Tuzaladi. Tuzalamanmi? Tuzalasiz. Hozir gips qilib qo'yamiz, keyin siz qimirlamasdan uyda yotasiz. Tekinga qilasizlarmi gipsni? Oyi. Ha? Ha, tekinga. E? Pul ketadi hammasiga. O'ylamang pulni. Dada, meni kechiring. Nega kechirim so'rayapsan? Sizni tashlab ketganim uchun. Nima bo'lgandayam sizni yolg'iz qoldirmasligim kerak edi. Men judayam yomon farzandman. Unday emas, qizim. Sen oilangni tanlab yaxshi qilding. Vijdonim qiynalyapti. Vijdoning qiynalmasin, qizim. Sen meni yana bir xato qilishdan saqlab qolding. Sal qolsa seni Saidga uzatib, yana bir katta xatoni qilgan bo'lardim. Dada, Afzal akam Sodiqboy xotinini qo'lga tushishga yordam berdilar. Yo'q. Ha, ichki ishlarga ham xabar berib, hammani oyoqqa turg'izgan kuyovingiz bo'ladilar. Baraka topsin. Kuyovim o'zi yomon bola emas. O'rtamizda tushunmovchiliklar bo'ldi-da. Dada, kuyovingiz bilan yarashib olsangiz bo'lardi. Yaqinda 3-nabirangiz tug'iladi. Balki shunda yarashib olarsiz. Balkim. Qizim, shu mavzuda hozir gaplashmaganimiz ma'qul. Men avval o'zimni kechirishim kerak. Qalbimda yig'ilib yotgan og'riqlar ko'p. Mayli dada, xo'p. Sizga bugun nima ovqat qilib beray? Farqi yo'q. Nima pishirib bersang yeyveraman. Faqat sharti birga o'tirib ovqatlansak bo'ldi. Yonimda kimdir bo'lmasa, ovqat ham o'tmayapti. Dadajonim, o'zimmi? Siz yaxshi ko'radigan dimlama qilib beraman. Mayli. Harakatda boshladim. Ketdim. Nima qilyapsan endi? Mana shu oydan boshlab foydaga kirdik. Atigi bir oygina foydaga kirib, xursand bo'lib o'tiribsanmi? Xursand bo'laman-da. Qo'lingdan ish kelmaydi, eplolmaysan deganingiz esingizdami? Ha, esimda. Biznesdagi muvaffaqiyat yillar o'tib bilinadi. Keyingi oy gaplashamiz sen bilan. Biram ichingiz qora, ey. Yaxshi niyat qiling. Mana brendim tanildi. Instagramdan rosa buyurtma qilishyapti. Singlim baraka topsin. Ana o'sha Instagramdagi targetga pulini kim to'layapti? Voy. Minnachi, siz endi bu oydan o'zim to'layman. Mayli. Targetingni puli tugasa, sen bilan keyin gaplashaman. Shu men bankrot bo'lsam, siz xursand bo'lsangiz, a? Yo'q, nega unaqa deysan? Bankrot bo'lsang, men ham ziyonga kiraman-u. Meni pulim kuyadi-yu. Hech bo'lmasa bir og'iz tabriklab qo'ying. Tabriklayman. Sayohatga olib chiqib kelganim yetsa kerak, a? Voy, turgan bitganingiz minnat a. Hali ishingiz tushadi-yu. Sohi, pul berib tur deysiz va o'shanda gaplashamiz. Ilohim o'sha kunlar kelmasin-da. Men ham pul berganimda-chi, yaxshilab minnat qilib beraman. Odam deganichi, bundoq tan olishni ham bilish kerak. Instagramda ko'ryapsizmi? Hamma blogerlarning erlari katta-katta narsa sovg'a qilishyapti. Ularni qiladigan ishi PR. Soxta munosabatni nima qilasan? Qara, hammasini qaragin, ajrashib yotibdi. Pismiq. Siz ham kuzatasizmi ularni? Kuzatmayman, o'zi chiqib qoladi-yu. Dunyo seni tog'angmas yoki amakivachchangmas. Bu dunyoda g'am olguvchi otay, olay, olay. Oyi. Otam desam og'zim to'lgan, voy otam, voy otam. Keling. Voy otam, voy otam. Voy, to'xta, to'xta. O'zim tushaman. Qoch. Qoch. Ehtiyot qiling. Qoch, qoch. Senlarga zor bo'lmayman. Bu dunyo emas. Yo, akivachchangmas. Voy, otam qaraydi. Bosaymi? Bosmaymi? Bosaman. Hozir yota olmayman. To'xtang. Nimani ko'ryapsiz o'zi, boy? Uyalmaysizmi shu yoshingizda? Qarayotgan narsangizni qarang. Ha, nima qilibdi? Undan ko'ra mana bu kitobni o'qing. Mana shundan foyda. Ishingiz bo'lmasin, menga bering. Olmaysiz. Kitob o'qiymizmi o'rniga? O'qimayman kitob. Yoshligimda kitob o'qishni yomon ko'rganman. Hozir ham yoqmaydi. Uyat, boy. Sochingiz oqarib ketgan bo'lsa, yuzingiz ajin bosib ketgan. Sal ma'nili ish qilsangizchi. Men kitob o'qimayman. Men hayot maktabini o'qib bo'lganman. Tavba qildim. Xudochi, meni o'qituvchimga o'xshaysiz. 30 yil o'qituvchilik qildim. Nima qilay, o'rganib qolganman shunga. Yaxshi. Nimaga bo'lmasa bolalaringizni tarbiya qila olmadingiz, ha? Shuni ayting. Bolalarimga kuchim yetmaydi. Ularni siz tarbiya qilib berdingiz. Mana ko'rdingizmi? Shuning uchun ham meni ishimga aralashmang. Uzr boy. Meni kechiring, bilmay qoldim. Mana telefoningiz. Xohlagan vaqtingizgacha o'ynang. Umr sizniki. Bo'pti, o'tiring. O'tiring, o'tiring. Men sizni o'zimga yaqin olib hazillashsam, shu arzimagan narsaga ham aralashib ketasizmi, ha? Men sizdan yaxshi narsalar o'rganamiz deb o'ylagan edim. Qanaqa kitob? Chiroyli ayollarni tuzog'iga tushmasligi haqida tavsiyalar. Boshlandim. Mang, o'qing. Juda ham zo'r kitob. Menga juda ham yoqdi. Uf. Ko'rdingmi? Mana bu quturgan itni. Unga indamadi. Men hozir urib o'ldirsa kerak deb o'ylagandim. Agar biz shunaqa qilganimizda bormi? O'ldirib qo'ygan bo'lardi. Menimcha rostdan ham bundan nimanidir o'rganmoqchi. Nimani ham o'rganardi? Qo'llaydigan uslublarni o'rganyapti-da. Chiqqanda ishlatadi. Tushunarli. Menimcha endi bu Pishirlamalaring. Menga o'sha boylarni ro'yxati kerak. Senda bormi? Qo'rqma. Pulini beraman. Pulini to'lasang, kim qayerda ishlaydi, qayerda yashaydi, nima ish bilan shug'ullanadi, qayerdan ularni topsang bo'ladi, hammasini aytaman. Suyak yemirishi degan dard bor ekan. U yomon kasal opa. Kasallik yaxshi yomoni bormi? Hammasi bir go'l. Ish qilib keliningiz qarayaptimi? Oyim bitta gapirganlarida oldilariga borgan. Qo'limda bola. Lekin shunga qaramasdan harakat qilyapman ham unga, ham bunga. Boya kelishgandik shekilli. Kelishgandik. Men senga sir asrorimni, hunarimni o'rgatish uchun kelishdik. Ma'lumotni yetkazish haqida gaplashmadik. Еще она постоянно соседке жалуется на меня, наговаривает, думает, я это все не понимаю. Я же это прекрасно все знаю. Hammasini tushunib turibman. Я тебе говорила, не возвращайся в этот дом. Ha, ishdaman, Jahongir nima gap? Sodiq Turg'unovich ertaga sud ekan. இந்த video பதிவுல சொல் மற்றும் அதுக்கான பொருள் என்னங்கிறத பார்க்க போறோம். நம்ம என்ன பண்ணியிருக்கோம்னா, 6ஆம் வகுப்புல இருந்து 10ஆம் வகுப்பு வரை இருக்கிற அனைத்து சொல்லும் பொருளும் அதை நம்ம எடுத்துட்டு வந்துட்டோம். மொத்தம் பார்த்தீங்கன்னா 129 கேள்வி இருக்கு. இந்த கேள்விகளை முழுமையா பார்த்து வச்சுக்கோங்க ஃப்ரெண்ட்ஸ், கண்டிப்பா எக்ஸாம்ல கேட்பாங்க. ஃப்ரெண்ட்ஸ், இந்த கேள்விகளை அட்டன் பண்ணுங்க. அட்டன் பண்ணி முடிச்சுட்டு உங்களுடைய ஸ்கோர் என்னங்கிறத மறக்காம கமெண்ட்ல போட்டு விடுங்க. சரி, ஓகே, நம்ம கேள்விகளை பார்க்கலாமா? ஃபர்ஸ்ட் கேள்வியை பாருங்க. மேதினி என்ற சொல்லின் பொருள் என்ன? மேதினி, இதுக்கான விடை மேதினா உலகம். அடுத்த கேள்வி தொன்மை. தொன்மை, இதுக்கான விடை தொன்மைனா பழமை. அடுத்த கேள்வி கொங்கு. கொங்கு, இதுக்கான பதில் கொங்குனா மகரந்தம். அதுக்கு அடுத்த கேள்வி அலி. அலி, அலி என்ற சொல்லுக்கான பொருள் அலினா கருணை. அடுத்த கேள்வி அலர். அலர், அலர் என்ற சொல்லின் பொருள் அலர்னா மலர்தல். அடுத்தது ஔடதம். ஔடதம், ஔடதம் என்ற சொல்லின் பொருள் மருந்து. ஔடதம்னா மருந்து. அடுத்தது மாசர. மாசர, மாசர அப்படின்னா குற்றம் இல்லாமல். அடுத்த கேள்வி தூற்றும்படி. தூற்றும்படி, இதுக்கான பதில் இகழும்படி. தூற்றும்படினா இகழும்படி. அடுத்த கேள்வி இலைத்து. இலைத்து, இலைத்து அப்படின்னா பதித்துன்னு அர்த்தங்க. அடுத்தது சமர். சமர் அப்படின்னா இது எக்ஸாம்ல கேட்க வாய்ப்பு இருக்குங்க. சமர்னா போர்னு அர்த்தம். அடுத்த கேள்வி ஆலி. ஆலி, இதுக்கான விடை ஆலினா கடல். அடுத்த கேள்வி கூர். கூர், இதுக்கான பதில் கூர் அப்படின்னா மிகுதி. அடுத்தது ஏவல். ஏவல், இதுக்கான பதில் ஏவல்னா தொண்டு. அடுத்தது சுயம். சுயம். இதுக்கான விடை சுயம்னா தனித்தன்மை. சுயம்னா தனித்தன்மை. அடுத்த கேள்வி கும்பி. ஃப்ரெண்ட்ஸ், இது எக்ஸாம்ல வர வாய்ப்பு இருக்குங்க. கும்பி. கும்பினா வயிறு. அடுத்த கேள்வி பூதளம். பூதளம். இதுக்கான பதில் பூதளம்னா பூமி. அடுத்தது நெறி. நெறி. இதுக்கான பதில் நெறினா வலின்னு அர்த்தங்க. நெறினா வலி. அடுத்தது ஒப்புமை. ஒப்புமை. ஒப்புமைனா இணை. அடுத்தது முகில். முகில். முகில்னா மேகம். முகில்னா மேகம். அடுத்த கேள்வி உபகாரி. உபகாரி. இதுக்கான பதில் உபகாரினா வள்ளல். அடுத்த கேள்வி நச்சரவம். நச்சரவம். இதுக்கான பதில் விடமுள்ள பாம்பு. இதை கேட்க வாய்ப்பு இருக்குங்க. விடமுள்ள பாம்பு. அடுத்த கேள்வி கல்லளை. கல்லளை. இதுக்கான விடை கற்குகை. கல் அலைனா கற்குகை. அடுத்தது யாண்டு. யாண்டு. இதுக்கான பதில் எங்கே. யாண்டுனா எங்கே. அடுத்தது வாரணம். வாரணம். இதுக்கான பதில் யானை. வாரணம்னா யானை, வானரம் அப்படின்னா குரங்கு. சரிங்களா? அடுத்தது பரி. பரி. பரினா குதிரை. அடுத்தது மதலை. மதலை. மதலைனா தூண்ங்க. மதலைனா தூண். அடுத்து நெகிழி. நெகிழி. இதுக்கான பதில் தீச்சுடர். தீச்சுடர். அடுத்தது அழுவம். அழுவம். இதுக்கான பதில் அழுவம்னா கடல். இதை கேட்க சான்ஸ் இருக்குங்க. அழுவம்னா கடல். அடுத்து சென்னி. சென்னி. இதுக்கான பதில் சென்னி அப்படின்னா உச்சிங்க. அடுத்தது உரு. உரு. உருனா அழகு. உருனா அழகு. அடுத்து வங்கோல். வங்கோல். வங்கோல்னா காற்று. வங்கோல்னா காற்று. அடுத்தது எல். எல். இந்த எல் அப்படின்னா சாப்பிட்ற எள் இருக்கு இல்லைங்களா, அந்த எள்ளுக்கு வரும். இந்த எல் அப்படின்னா சூரியன். அடுத்தது வங்கம். வங்கம். இதுக்கான பதில் வங்கம் அப்படின்னா கப்பல். வங்கம்னா கப்பல். வங்கம்னா கப்பல். அடுத்தது மாட ஒள்ளேரி. மாட ஒள்ளேரி. இதுக்கான பதில் கலங்கரை விளக்கம். மாட ஒள்ளேரினா கலங்கரை விளக்கம். அடுத்தது நீகான். நீகான். நீகான் அப்படின்னா நாவாய் ஓட்டுபவன். நாவாய் ஓட்டுபவன். அடுத்தது வெறுப்பு. வெறுப்பு. வெறுப்புனா மலையை குறிக்கும். வெறுப்புனா மலை. அடுத்தது பிச்சை. பிச்சை. பிச்சைனா கல்வி. அடுத்தது மடமகள். மடமகள். இதுக்கான பொருள் இளமகள். இளமகள். அடுத்தது தகலி. தகலி. தகலினா அகல் விளக்கு. தகலினா அகல் விளக்கு. அடுத்தது வன்சொல். வன்சொல். இதற்கு பொருள் கடுமையான சொல், கடுஞ்சொல் அப்படி வரும். அடுத்தது தாரணி. தாரணி. தாரணினா உலகம். தாரணினா உலகம். அடுத்தது இசை. இசை. இசைனா புகழ்ச்சி. இசைனா புகழ்ச்சி. அடுத்தது மயக்கம். மயக்கம். மயக்கம்னா கலவை. மயக்கம்னா கலவைங்க, நல்லா பார்த்துக்கோங்க. அடுத்தது சேகரம். சேகரம். சேகரம்னா கூட்டம். சேகரம்னா கூட்டம். அடுத்தது காலன். காலன். காலன்னா யமன். அடுத்தது உவசமம். உவசமம். இதுக்கான பொருள் அடங்கியிருத்தல். உவசமம்னா அடங்கியிருத்தல். அடுத்தது பேர்தற்கு. பேர்தற்கு. இதுக்கான பொருள் அகற்றுவதற்கு. பேர்தற்குனா அகற்றுவதற்கு. அடுத்தது நிகழ் இகழும். நிகழ் இகழும். இதுக்கான பொருள் ஒளி பொருந்திய. ஒளி பொருந்திய. அடுத்தது மட்டு. மட்டு. மட்டுன்னா அளவுன்னு அர்த்தங்க. அடுத்தது முற்ற. முற்ற. இதுக்கான பொருள் ஒளிர. முற்றனா ஒளிர. அடுத்தது அகம்பாவம். அகம்பாவம். அகம்பாவம்னா செருக்கு. அகம்பாவம்னா செருக்கு. அடுத்த கேள்வி மதவேலங்கள். மதவேலங்கள். இதுக்கான பொருள் மத யானைகள். வேலம்னா யானைங்க. அடுத்தது பலவேய். பலவேய். இதுக்கான பொருள் முதிர்ந்த மூங்கில். பலவேய்னா முதிர்ந்த மூங்கில். அடுத்த கேள்வி அளந்தவர். அளந்தவர். அளந்தவர்னா வறியவர். அளந்தவர்னா வறியவர். அடுத்தது வாரி. வாரி. இதுக்கான பொருள் வருவாய். வாரினா வருவாய். அடுத்தது வெறியி. வெறியி. இதன் பொருள் விரும்பி. விரும்பி. அடுத்தது யானர். யானர். இதுக்கான பொருள் புது வருவாய். யானர்னா புது வருவாய். அடுத்தது நமன் மரளி. நமன் அப்படிங்கிற சொல்லும் வரும், மரளிங்கிற சொல்லும் வரும். இதுக்கான விடை காலன். நமன்னாலும் காலந்தான், மரளினாலும் காலந்தான். அடுத்த கேள்வி பிலம் முளை. ரெண்டு சொற்கள் வருங்க. பிலம்னா என்ன, முளைனா என்ன? பிலம்னா என்ன, முளைனா என்ன? இதுக்கான விடை மலை குகை. மலை குகை. ஃப்ரெண்ட்ஸ், இதை கேட்க வாய்ப்பு இருக்கு, பார்த்துக்கோங்க. அடுத்தது அறுவர். அறுவர். அறுவர்னா தமிழர். அடுத்தது கரி. கரி. கரினா யானை. அடுத்தது நம்பர். நம்பர். நம்பர்னா அடியார். நம்பர்னா அடியார். அடுத்தது பொச்சாப்பு. பொச்சாப்பு. இதன் பொருள் சோர்வு. பொச்சாப்புனா சோர்வு. அடுத்தது தாமசம். தாமசம். தாமசம்னா சோம்பல். அடுத்தது கந்தம். கந்தம். கந்தம்னா மனம். கந்தம்னா மனம். அடுத்தது வாவி. வாவி. வாவினா பொய்கை. வாவினா பொய்கை. அடுத்தது வளர்முதல். வளர்முதல். இதன் பொருள் நெற்பயிர். வளர்முதல்னா நெற்பயிர். அடுத்தது தரளம். தரளம். தரளம்னா முத்து. தரளம்னா முத்து. அடுத்தது பணிலம். பணிலம். பணிலம்னா சங்கு. அடுத்தது கலை. கலை. கலைனா கரும்பு. கலைனா கரும்பு. அடுத்தது கோடு. கோடு. கோடுனா குளக்கரையை குறிக்கும், குளத்தினுடைய கரை. அடுத்தது மேதி. மேதி. மேதினா எருமைங்க. மேதினா எருமை. அடுத்தது சுரிவலை. சுரிவலை. சுரிவலைனா சங்கு. சுரிவலைனா சங்கு. அடுத்தது வேரி. வேரி. வேரினா தேன். வேரினா தேன். அடுத்தது சிமயம். சிமயம். சிமயம்னா மலை உச்சி. சிமயம்னா மலை உச்சி. அடுத்தது பாண்டில். பாண்டில். பாண்டில்னா வட்டம். பாண்டில்னா வட்டம். அடுத்தது நாளிகேரம். நாளிகேரம். நாளிகேரம்னா தென்னை மரங்க. இதை கேட்க வாய்ப்பு இருக்கு, பாத்துக்கோங்க ஃப்ரெண்ட்ஸ். நாளிகேரம்னா தென்னை மரம். அடுத்தது கோழி. கோழி. கோழினா அரச மரம். கோழினா அரச மரம். அடுத்தது இரும்போந்து. இதை வந்து எக்ஸாம்ல கேட்டிருக்காங்க ஃப்ரெண்ட்ஸ். இரும்போந்து. இதன் பொருள் பனை மரம். இரும்போந்துனா பனை மரம். அடுத்தது தோம். தோம். அப்படின்னா குற்றம், குற்றம். அடுத்தது தாமம், தாமம். தாமம்னா மாலை, தாமம்னா மாலை. அடுத்தது வேதிகை, வேதிகை. வேதிகைனா திண்ணை. அடுத்தது வசி, வசி. வசினா மலை, வசினா மலை. அடுத்தது கலாம், கலாம். கலாம்னா போருங்க, கலாம்னா போர். அடுத்தது பொலம், பொலம். பொலம்னா பொன், பொலம்னா பொன். அடுத்தது மைவனம், மைவனம். மைவனம்னா மலை நெல், மைவனம்னா மலை நெல். அடுத்தது கடறு, கடறு. கடறுனா காடுங்க, கடறுனா காடு. அடுத்தது பொலம், பொலம். பொலம்னா அழகு, பொலம்னா அழகு. அடுத்தது துவரை, துவரை. துவரைனா பவளம், துவரைனா பவளம். அடுத்தது சதிர், சதிர். சதிர்னா நடனம், சதிர்னா நடனம். அடுத்தது தெங்கு, தெங்கு. தெங்குனா தேங்காய். ஃப்ரெண்ட்ஸ், இதை கேட்க சான்ஸ் இருக்கு. தெங்குனா தேங்காய். அடுத்தது வறுக்கை, வறுக்கை. வறுக்கைனா பலாப்பழம், வறுக்கைனா பலாப்பழம். அடுத்தது வெறி, வெறி. வெறினா மனம், வெறினா மனம். அடுத்தது அடிசில், அடிசில். அடிசில் அப்படின்னா சோறு, அடிசில்னா சோறு. அடுத்தது மடிவு, மடிவு. மடிவுனா சோம்பல், மடிவுனா சோம்பல். அடுத்தது நந்து, நந்து. நந்துனா சங்கு, நந்துனா சங்கு. அடுத்தது புரிசை, புரிசை. புரிசைனா மதிலுங்க, புரிசைனா மதில். அடுத்தது புலை, புலை. புலைனா சாளரம், புலைனா சாளரம். அடுத்தது கயம், கயம். கயம்னா நீர்நிலை, கயம்னா நீர்நிலை. அடுத்தது பனை. பனைனா இங்க பாருங்க 3 சுழி நெய் வந்திருக்கு. இந்த பனை வந்தா, 2 சுழி நெய் வந்தா அது மரத்தை குறிக்கும். 3 சுழி பனை அப்படின்னா அது முரசை குறிக்கும். 3 சுழி பனைனா முரசு. அடுத்தது நியமம், நியமம். நியமம்னா அங்காடி. ஃப்ரெண்ட்ஸ், இது வரைக்கும் நீங்க வீடியோவை பார்த்ததுக்கு நன்றி. வீடியோ பிடிச்சிருந்தா மறக்காம லைக் போடுங்க ஃப்ரெண்ட்ஸ். நிறைய பேர் வீடியோவை பாக்குறீங்க, லைக் போட மறந்துடுறீங்க. வீடியோ பிடிச்சிருந்தா லைக் போடுங்க. வீடியோ பற்றிய கருத்துக்களை கமெண்ட்ல போட்டு விடுங்க. வீடியோவை முடிஞ்சா உங்களுடைய ஃப்ரெண்ட்ஸ்க்கும் ஷேர் பண்ணி விடுங்க. அடுத்து 102வது கேள்வி. ரவி, ரவி சூரியன். ரவி அப்படின்னா சூரியன். அடுத்தது வெகுளி, வெகுளி. வெகுளினா சினம், வெகுளினா சினம். அடுத்தது நசை, நசை. நசைனா விருப்பம். அடுத்தது நேமி, நேமி. நேமினா சக்கரம், நேமினா சக்கரம். அடுத்தது விருச்சி, விருச்சி. விருச்சினா நற்சொல், விருச்சினா நற்சொல். அடுத்தது சுவல், சுவல். சுவல்னா தோல், சுவல்னா தோலுங்க. அடுத்தது கடும்பு, கடும்பு. கடும்புனா சுற்றம், கடும்புனா சுற்றம். அடுத்தது இரடி, இரடி. இரடினா திணைங்க, இரடினா திணை. அடுத்து படுகர், படுகர். படுகர்னா பள்ளம், படுகர்னா பள்ளம். அடுத்தது பொம்மல், பொம்மல். பொம்மல்னா சோறு. ஃப்ரெண்ட்ஸ், படுகர் இதை கேட்க சான்ஸ் இருக்கு, நல்லா பாத்துக்கோங்க. அடுத்தது தன்பெயல், தன்பெயல். தன்பெயல்னா குளிர்ந்த மலை, தன்பெயல்னா குளிர்ந்த மலை. அடுத்தது பீடு, பீடு. பீடுனா சிறப்பு, பீடுனா சிறப்பு. அடுத்தது முனிவு. முனிவு, முனிவுனா சினம். முனிவுனா சினம். அடுத்தது நீபவனம். நீபவனம். நீபவனம்னா கடம்பவனம். நீபவனம்னா கடம்பவனம். அடுத்தது பண்டி. பண்டி, பண்டினா வயிறு. பண்டினா வயிறு. ஃப்ரெண்ட்ஸ், இதை கேட்க வாய்ப்பு இருக்கு, பார்த்துக்கோங்க. பண்டினா வயிறு. அடுத்தது காருகர். காருகர், காருகர்னா நெய்பவர். ஃப்ரெண்ட்ஸ், இது போன எக்ஸாம்ல வந்ததுங்க. காருகர்னா நெய்பவர். அடுத்தது வெறுக்கை. வெறுக்கை, வெறுக்கைனா செல்வம். வெறுக்கைனா செல்வம். அடுத்தது நொடை. நொடை, நொடைனா விலை. ஃப்ரெண்ட்ஸ், இது எக்ஸாம்ல கேட்க வாய்ப்பு இருக்கு. நொடைனா விலை. அடுத்தது பாசவர். பாசவர், பாசவர்னா வெற்றிலை விற்போர். பாசவர்னா வெற்றிலை விற்போர். அடுத்தது ஓசுனர். ஓசுனர், ஓசுனர்னா எண்ணெய் விற்போர். பாசவர்னா வெற்றிலை விற்போர், ஓசுனர்னா எண்ணெய் விற்போர். அடுத்தது மண்ணீட்டாளர். மண்ணீட்டாளர், இதுக்கான விடை சிற்பி. மண்ணீட்டாளர்னா சிற்பி. அடுத்தது கிளி. ஃப்ரெண்ட்ஸ், இந்த கிளினா பறவை, இந்த கிளி, இந்த கிளினா துணியை குறிக்கும். இந்த கிளினா துணி, இந்த கிளினா பறவை, இந்த கிளி, கிளினா பயம், அச்சம். அடுத்தது சுண்ணம். சுண்ணம், சுண்ணம்னா நறுமண பொடி. சுண்ணம்னா நறுமண பொடி. அடுத்தது சேக்கை. சேக்கை, சேக்கைனா படுக்கை. சேக்கைனா படுக்கை. அடுத்தது பாருங்க, யாக்கை. சேக்கைனா படுக்கை, யாக்கைனா உடல். யாக்கைனா உடல். அடுத்தது அசும்பு. அசும்பு, அசும்புனா நிலம். அசும்புனா நிலம். அதுவே விசும்பு அப்படின்னு கூட கேட்பாங்க. விசும்புனா வானம். அடுத்தது படலை. படலை, படலைனா மாலை. படலைனா மாலை. அடுத்தது 129வது கேள்வி, கடைசி கேள்வி. ஃப்ரெண்ட்ஸ், இந்த 129 கேள்வியில உங்களுக்கு எத்தனை கேள்விக்கு ஆன்சர் தெரிஞ்சது? மறக்காம கமெண்ட்ல போட்டு விடுங்க. எத்தனை கேள்வியை கத்துக்கிட்டீங்க அதையும் கமெண்ட்ல போட்டு விடுங்க. சரி, 129வது கேள்வியை பாருங்க. துணர். துணர்னா என்ன? இதுக்கான பதில் துணர்னா மலர்கள். சரி, ஓகே ஃப்ரெண்ட்ஸ், இன்றைய நாள் இனி நாளாக அமைய வாழ்த்துக்கள். அடுத்த வீடியோவில் சந்திப்போம். நன்றி.